Assalomu alaykum aziz muxlis. Turkiyada samolyot uylar orasida quladi, qurbonlar bor. Turkiyaning Bursa viloyatida Yunisey aeroporti yaqinida aholi yashash punktiga bir motorli mashg'ulot samolyoti qulab tushdi va yona boshladi. Halokat oqibatida 2 uchuvchi halok bo'ldi. Bu haqida mahalliy nashrlar xabar bermoqda. Qayd etilishicha, taxminan soat 15:05 da atrofida Osmon Gazi tumanida bitta samolyot uylar o'rtasiga qulab tushgan. Samolyot qulagan joyda yong'in chiqqan. O't o'chirish guruhlari aralashuvidan so'ng yong'in qisqa vaqtda bartaraf etilgan. Bursa gubernatori Sof savdo idorasi magazini sizlarni Ramazon oyi bilan qutlaydi va qolaversa sizlarga maxsus skidka va sovg'alarni taqdim etadi. Gijjan 2 oy davomida yo'q qiluvchi maxsus vositalarimiz bor. 1 oy davomida 10-15 kilo semiruvchi samyuan va samyuanni katta akasi hisoblanadigan jenshellarni, qolaversa red jenshellarni taqdim etadi. Agar siz ozmoqchi bo'lsangiz, ko'proq ayollarimiz, qorni kattakalarimizga mana shu narsalar 1 oy davomida kamida 10 kiloga ozdirib beradi. Agar akalarimizning bo'ylari past bo'ladigan bo'lsa, 5 yoshdan 25 yoshgacha bo'ylarini o'stirib beruvchi mahsulotlarimiz, yosh bolalarda ham bo'yin ustirib beradigan mahsulotlarimiz bor. Temir turadigan o'rni mana sportivniy ko'rinish, ya'ni zalga chiqadigan akalarimiz bo'lishi mumkin. Bir oy davomida sizlar uchun skidkalarni taqdim etamiz. Yakub Jonbolat Osmon Gazi tumanidagi Yunisey aeroportiga yaqin hududga bitta motorli samolyotning qulashi bilan bog'liq holatga izoh bergan. Biz buni texnik sabablarga ko'ra deb hisoblaymiz. Muammo tekshiriladi. Bu fuqarolik o'rgatuvchi samolyot edi. 2 kishi bor edi. Uchuvchilarimiz halok bo'ldi. 2 ta uy va 2 ta mashinaga zarar yetgan, deydi u.